Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib darsidan birinchi darsimizni boshlaymiz. Biz tarkib deb ataymiz. Aslida ilmiy tilda grammatik tahlil deyiladi. Arab tilida i'rob deyiladi. Masalan, biz tarkib qiling desak, ilmiy tilda grammatik tahlil qiling. Arab tilida a'rib, i'robla degani bu. Tarkibini ayting, grammatik tahlilini ayting degani. Birinchi gapimiz haza kitabun. Birinchi navbatda biz tarjima qilib olishimiz kerak. Bu kitob. Nuqta. Demak, gap tugallangan ma'noni anglatdi. Gap hisoblanadi. Haza mubtado hisoblanadi. Mubtado. Mana mubtado nima u? Gap boshida ism kelsa mubtado bo'ladi. Mubtado raf o'qiladi. Mubtado ma'rifa, ya'ni aniq holatda bo'ladi. Haza ismi ishoralar aniq holatda hisoblanadi. Yoki alif lom bilan kelish kerak, yoki atoqli ot bo'lish kerak, yoki hazaga o'xshagan ismi ishoralardan bo'lish kerak. Tushunarlimi? Endi haza nega mubtado bo'lsa, zammali o'qilmayapti deyilsa, bu yerda mahallan raf bo'lyapti. Ya'ni turgan mahallasi, turgan o'rni raf o'rinda turibdi. Chunki haza fathaga mabni. Shuning uchun raf o'rinda turibdi deb aytamiz. Kitabun xabar. Ana endi mubtadoni qoidasini aytib olamiz. Gapning hukmi unga qaratilgan ismga mubtado deyiladi. Mubtado kim nima so'rog'iga javob bo'ladi. Mubtado haqida xabar bergan ismga xabar deyiladi. Ya'ni bu yerda ism bo'lib kelyapti. Fe'l bo'lib kelishi mumkin va hokazo, lekin hozir birinchi bosqichda ism bilan o'rganamiz. Xabar raf o'qilyapti. Raf alomati zamma ko'rinib turibdi. Bu kitob. Dir qo'shimchasini qo'shishimiz mumkin. Bu kitob dir. Keyingi gapimiz aynal lavhu. Doska qayerda? Gapni egasi doska. Doska mubtado bo'ladi. Raf o'qilyapti bu. Aniq holatda turibdi. Mana alif lom bilan. Demak, mubtadoligi aniq. Ayna mubtado haqida xabar beryapti. Doska qayerda? Lekin aslida mubtadoni o'rni gap boshida, xabarniki undan keyin bo'lish kerak edi. Lekin xabar birinchi kelib qoldi, sababi arab tilida so'roq olmoshlari, ya'ni ismi istifhomlar birinchi kelishni talab qiladi. Shuning uchun bunga endi xabari muqaddam deymiz. Muqaddam degani birinchi kelayotgan xabar. Mubtado kechikib qolganligi uchun mubtadoi muakhar deymiz. Muakhar bu kechiktirilgan, kechikib qolgan xabar. Ana bu endi ayna xabar bo'lsa bu raf o'qilish kerak edi. Ayna o'zgarmas bo'lganligi uchun, ayna aynimagani uchun
Onu öz halette kaldırıp mahallen raf. Yani onu turgan mahallesi raf deyip aytamiz. Huzil kalama. Kalamını al. Huz fiil hisoblanadi. Fe'li amr, buyruq fe'li ekan. Fe'l degani o'zbek tilida ish harakat degan ma'noni beradi. Har bir ish harakatni bajaruvchisi bo'ladi. Bajaruvchisi arab tilida fa'ili deyiladi. Ol deb sizga nisbatan aytilyapti. Shuning uchun fa'ili anta fe'li ichida turibdi. Buyruq fe'lini ichida doimo aytilmasa ham anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna fa'ili ichida turgan bo'ladi. Ol sen qalamni. Qalamni maf'ul bihi. Maf'ul bihi o'zbek tilida to'ldiruvchiga to'g'ri keladi. Kimni nimani so'rog'iga, gohida kimga, nimaga so'roqlariga javob bo'ladi. Maf'ul bih nasb o'qiladi, ya'ni fathalik o'qiladi. Mana ko'rinib turibdi. Bu yerda buyruq fe'li sukunli bo'lgan alif lomga qo'shish uchun kasra bilan qo'shib yuborilgan, chunki arab tilida As-sakinu iza hurrika hurrika bil kasrati degan qoidaga ko'ra. Agar sukun harakatlantirilsa, kasra bilan harakatlantiriladi degan qoidaga muvofiq. Ma hadza mistarun. Bu nima? Chizg'ich. Shu yerda mubtado haza bo'ladi. Bu kechikib qolgani uchun muakhar sifatini beramiz. Ma xabar bu birinchi kelib qolgani uchun muqaddam sifatini beramiz. Bu xabar muqaddam. Ikkalasi ham mahallan raf o'rinda turibdi. Ikkalasi ham o'zgarmas. Demak, mahallasi raf deb aytib ketaveramiz. Mistarun chizg'ich, agar biz gapni to'liq aytadigan bo'lsak, haza mistarun deb aytishimiz kerak edi. Lekin haza degan kalima bu savolda bo'lganligi uchun tushirib qoldirilgan va xabari kelyapti. Bu yerda biz mubtadosi tushirib qoldirilgan xabar deb aytamiz. Shunda haza mubtado, mistarun xabar bo'ladi. Endi mubtadosi tushirib qoldiriladi. Sababi nima deyilsa, savolda borligi uchun. Endi so'zni isrof qilib yana javobda mubtadoni keltirmaymiz. Tushirib qoldirib faqat xabar bilan kifoyalanamiz. Bu grammatik tahlil i'rob kelajakda harakatsiz kitoblarni, matnlarni o'qishga bizga yordam beradi. Asosiy amaliy mashg'ulot sifatida tarkibni o'rganishimiz kerak. Ana endi uyga vazifa. Birinchi mashqni arabchaga o'girib, tagidan xuddi shunday uni nima ekanligini yozib kelish uyga vazifa.